Xo'p, barcha barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan men har doim birdek Oybek Ashurov. Sizlar YouTube'da Oybek Uz kanalini tomosha qilib bormoqdasiz do'stlar. Bugungi video roligimiz mana bu ko'rib turganingizdek mana shu uyimiz bo'ladi. Xo'p, bu uyimizni noldan qurilgan ekan. Hozir mana tepada ustakalarimiz shipir qoqish bilan ovora. Biz sizlarga bu uyga qancha rasxod ketgani haqida sizlarga qisqacha va qo'ldan kelgancha sizlarga hisob kitobini chiqarib berishga harakat qilamiz. Bizning video roliklarimiz sizlarga yoqotgan bo'lsa albatta like bosib qo'yinglar va kanalga obuna bo'lmaganlar bo'lsa shu pastdagi shu podpisatsiya hamda qo'ng'iroq osha tugmasini ham bosib qo'yishni unutmaysiz degan umiddamiz. Qani bo'lmasa biz video rolikni boshladik. Ketdik. Xo'p, mana qadrli do'stlar, birinchi bo'lib bu uyimizni fundamentidan boshlaydigan bo'lsak, birinchi bu fundamenti mana ko'rib turganingizdek juda baland qurilgan va podvalli qilib qurilgan bu uyimiz mana. Xo'p, mana birinchi mana bu tomonda ham bitta uy bor. Mana bu yog'i. Xo'p, mana hozir birinchi mana podvaldan birinchi sizlarga ma'lumot berib o'tadigan bo'lsam. Xo'p, mana podvalni ko'rib turganingizdek mana shu holatda qilingan mana podvali o'sha mana bo'yi 2,5 metr quyilgan ekan mana beton. Podvali polni mana shu tomon uyni fundamentini 2,5 qurilgan ekan. Xo'p, endi buni kvadrat metrini ustakalarimiz xo'p 40 ming so'mdan kuyishgan ekan mana shu kvadrat metriga. Xo'p, bu birinchi podvalimiz. Hozir keyingi narigi podvalga ham kirib ko'ramiz. Narigi podvalimizda ham. Xo'p, mana endi ikkinchi mana bu tomondagi podvalimizga ham kirib ko'ramiz. Bu podvalimiz ham mana juda ham katta qurilgan ekan mana. Xo'p, bu ham mana ko'rib turganingizdek 2,5 metr qilib quyilgan podvali. Xo'p, mana bu tomonda esa podval uchun podval yorug' bu. Yorug'lik tushib turish uchun mana bu yerga portichka qo'yib ketilgan. Ha, bundan oldingi kirib ko'rgan podvalimiz 5×3,5 ekan. Uzr do'stlar, shu razmerini aytib o'tgach esdan chiqibdi. Xo'p, endi bu podvalimizni razmerini sizlarga aytib o'tadigan bo'lsak, mana bu joyda mana razmeri mana shu tumbadan bu yog'i 3,5×3,5 tashlab ketilgan ekan. Bu tumbadan bu yog'i esa mana tumbadan bu yog'i 9 metrli podval bo'lgan ekan mana. Mana portichka tashlab ketilgan, u tomonda esa eshik tashlab ketilgan, tashqaridan ham bu yerga eshik qo'yib ketilgan. Xo'p, endi narigi tomonda o'sha darvozani uyoqda ham 8 metrli xona tushgan, u joyiga ham mana shunday podval qilib ketilgan. Xo'p, endi bu uyimizga ketgan umumiy shag'ali, semini, xo'p, toshi, xo'p, armaturasini aytib o'tadigan bo'lsam, xo'p, bu uyimizga ketgan shag'al 11 ta mashinada shag'al ketgan ekan va 12 tonna sement ketgan ekan. Xo'p, keyin 6 mashina tosh ketgan ekan. Xo'p, keyin armatura ham tashlab ketilgan ekan. Armosh bu beton dorasiga. Xo'p, armatura 3 tonna armatura ham ketgan ekan shu joy. Mana shu podvalimiz umumiy mana shu uyga ketgan beton uchun ketgan rasxodlari mana shu ketgan ekan. Xo'p, endi mana bu to'sinlariga keladigan bo'lsak, xo'p, bu to'sinlarini uy egalari qish faslida olib qo'yishgan ekan. Xo'p, mana bu tomondagi to'sinlarni ham ko'rsataman. Mana shu to'sinlarini mana bu tomonda o'sha baquvvat mana shunday katta to'sinlarni o'sha qish faslida olib qo'yishgan ekan. Xo'p, mana shu uyimizga umumiy 30 million so'mlik to'sin olishgan ekan mana shu. Mana shu tepadagi tepasiyu, mana pastigayu, hammasiga shu 30 million so'm rasxod ketgan ekan. Xo'p, bu endi bu to'sinlardan mana ko'rib turganingizdek mana shu vassaliklar ham shu
to'sindi o'zidan chiqqan ekan. Mana shu vassaliklar, ana shu tepada to'sinlari, mana podval to'sinlari hamma-hammasi bo'lib 30 million so'm ketgan ekan. Endi bu joyda o'ta ham katta, o'sha juda katta to'sinlardi. O'zlari mana bunday ikkiga bo'lib, mana tepalarga ham qo'yib ketilgan ekan. Shuning uchun ham ularga juda ham arzon tushgan ekan mana. Ko'rib turganingizdek, o'sha katta to'sinlarni ikkiga bo'lib qo'yib ketishgan mana. Xo'p, keyin yana bitta narsa, bu to'sinlardan tom uchun strapilalar ham chiqqan. Mana shu 30 million so'mda ichida tomga strapilalar ham chiqqan mana shu to'sinlarni o'zidan. Mana shunday qulayliklarga ham ega bo'lishgan. Mana u ko'rib turganingizdek, mana tepadagi to'sinlarni ham o'sha katta to'sinlarni mana ikkiga bo'lib qo'yib yuborishgan mana. O'sha to'sinlardan keyin mana tomga mana strapilalar ham chiqqan o'sha to'sinlar ichida. Mana hozir usta akalarimiz tepada hozir tom yopish bilan ovora. Xo'p, bu uyimizga umumiy hisobda 120 dona to'sin ketgan. Xo'p, endi qadrli do'stlar, g'ishiga keladigan bo'lsak, bu uyimizga umumiy hisobda 40 ming dona 40 ming dona g'ish ketgan ekan mana shu uyimizga. Xo'p, endi mana bu ko'rib turganingizdek, bu yerga pishgan g'ish ham ketgan, 15 ming dona pishgan g'ish ketgan, 25 ming dona xom g'ish ketgan. Endi xo'p, buni tuprog'ini, bu uyga ketgan tuprog'ini mana bu o'zlarini uchastkani mana xo'p ko'rib turgan bo'lsangiz, u tomondagidek baland bo'lgan, shuni pasaytirish sifatida mana shu agoroddan o'zini tuprog'i chiqqan va bu uyga ishlatilgan shu tuprog'i. Mana to'sinlarni aytib o'tgandim, mana ko'rib turganingizdek, mana to'sinlar o'sha ikkiga bo'lingan. Mana yaqinroqdan ham ko'rsatib beraman. Mana pastdagi to'sinlarni ko'rishimiz mumkin. Juda ham hozir edi videoga olish juda ham xavfli bo'lyapti. Ehtiyot, bu ehtiyotkorlikni oshirgan holatda sizlarga ushbu videorolikni chiqarib boryapmiz. Mana ko'rib turganingizdek, bu to'sinlar mana haqiqatdan ham juda ham baquvvat to'sinlar olib qo'yilgan ekan o'sha paytda. Xo'p, mana bu tomonda ham uyimiz bor, o'sha 3.5 ga 3.5 deb o'tdik bu xonamizni. Xo'p, bu endi mana men bilishimcha, xo'p, bu ochiq ayvon bo'lar ekan. Ochiq ayvondan keyin bu o'sha 3.5 ga 3.5 xonamiz. Xo'p, bu tomonga kirganimizda bu uyimiz 9 metrli joy tashlab ketilgan ekan, lekin buni o'rtasidan mana u ko'rib turganingizdek, mana shu pishgan g'ishni o'rnida mana shu yerda devor qilishar ekan. Bu uyni ikkiga bo'linar ekan. Ikkiga bo'lishar ekan, o'shanda 1 2 3 mana ayvon bilan 5 xona bo'lyapti. Keyin bu darvozaxonani oldida ham bitta xona qilingan. U xonani 8 metrli xona deyishdi. O'sha bilan 6 xona uy bo'lyapti. Jami hisobda bu uy. Mana o'sha darvozaxonadan kirgandagi mana shu 8 metrli xonamiz mana shu. Bu mehmonxonaga mo'ljallangan xona ekan. Uy, mana yerda juda arilar ham juda ko'p ekan mana. U qarang, mana yerda uyi bor shekil. Arilar juda ham avjida. Voy, ehtiyot bo'lib sekin tashqariga chiqib ketaveramiz shekil, ular chaqmasin. Qochdik. Xo'p, endi qadrli do'stlar, mana bu tomiga keladigan bo'lsak, xo'p, tomiga mana hozir usta akalarimiz shipr yopishyapti. Hozir shiprni mana birinchi strapilalarni qoqib olishyaptida va keyin unga rayka to'qib chiqishadi va undan keyin shiprlarni qoqishadi. Xo'p, endi aytib o'tganimizdek, o'sha 30 million so'mlik to'sinni ichida mana shu strapilalari ham chiqqan. Xo'p, raykasini aytishlaricha, xo'p, raykani 4 5 raykani 3900 so'mdan metrini olishibdi. Xo'p, endi shifriga keladigan bo'lsak, shifrini 36 ming so'mdan olishibdi.
Hop, ustakalarımız bunu şifirde 20 min so'mdan qo'qib berishyapti ekan mana shu uyimizga mana. Hop, endi mana shu uyimizga umumiy hisobda 150 dona şifir ketgan, ketyapti ekan mana shu yerga. Mana bu tomonda şifir olib kelib qo'yishgan. Bu tomonda esa o'sha şifir tepaga olishyapti, keyin raykalarni qo'qib, keyin şifirni qo'qsa, uje tomi bitdi.